assalomu alaykum aziz yurtdoshlar bugun sizlarga andijon viloyati asaka tumanidagi mana bunday mini traktorlar motobloklar deymizmi shularni narxlari bilan tanishtirib o'tamiz xudo xohlasa mana ko'rib turibsizlar hozirda biz keldik mana bunday traktorlar ham bor ekan bu yerda bular ham bor ekan hozir sizlarga birma bir narxlarni tanishtirib o'tishga harakat qilamiz agar videomiz yoqsa bitta like bosib kanalda yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lib bizni qo'llab de quvvatlaysizlar degan umiddamiz qani bo'lmasam boshladik yaxshi yaxshi yurog shashilmay yuring urib olmang, anaqalarni uoang urib olmang yana 2,5 yarim milliondana bu o't qirqiydigan qanday qirqaydi bu to'kka ishlaydimi to'ka ishlaydi bu yoqdan soladi yani. yana qirqib chiqaradi. pul narxi ikki yarim <laughs> million kami bor ikki yarim million mana to'kka ishlaydi mana aziz rdoshlar 2,5 million so'm aytilishi albatta kelishtirib arzonroq <laughs> qilib berilaveradi oh, aziz yurtdoshlarimiz ko'rib turibsizlar xitoyda ishlab chiqarilgan ekan to'kka suqib bu nimasi ekan tezlashtirib sekinlashtiriladi an mana aziz do'stlar bu yoq'dan tayanib tiqib bu yoqdan qirqib olishlaring mumkin bu nechi pul suv tortadigan motorimiz salarkaga ishlaydi qancha yetti yarim million kami bor aziz do'stlar ko'rishlaring mumkin rasxodi qanaqa buni rasxodiuch bilan ishlaganda soatiga ishlaganda soatiga bir litr salarka rasxod qilar ekan ho'p bunisiga o'tadigan bo'lsak o't g'o'za paya farqi yo'q qirqaveradi nechi pul bu o'n to'rt million kami bor komplekt k bunisi yakka holatd nechi pul ekan yetti million yetti million shunda yetti millionga traktorni o'zi tushar kana yetti yarim million kompleki bilan bu nimaga yuradi a salarkaga yuradi mana yurtdoshlarimiz ko'rib turibsizlar buni rasxodi qanaqa ekan rasxodi bir litr soatiga nechta ot kuchi ot kuchiga ega ekan mana aziz yurtdoshtlar ko'rib turibsizlar xo'p bu yoqqa o'tadigan bo'lsak oyog'imni urib oldim xafa bo'lmaysizlar ana ko'rdim bunisini narxi yarim million sakkiz yarim million benzin motor statorga ishlaydi kalitga yuradi o'n besh ot kuchiga ekan rasxodi buni ham rasxodi shunaqa soatiga bir litrs soatiga bir litr bormakuch bilan ishlaganda soatiga bir litr rasxod qilar ekan azizdo'shlar bular salar motor yetti yarim milliondan bularni ham rasxodi shunaqa o'n olti ot kuchiga ega ekan aziz yurtdoshlar ko'rib turibsizlar bu yoqlaridan ham aylantirib ko'rsatib o'tsam o'n olti ot kuchiga ega mana hamma narsalari qo'lga moslashtirilgan bu kalitga yuradi aziz dostlar. mana bu yerda ko'rib turibsizlar kalitlarini mana kalitga yuradi aziz yurtdoshlarimiz rishlaring mumkin narxini qancha deding ilionlarimiz yetti yarim million o'n olti o kuchiga ega bunga nima qo'shadi omad qo'shami omda qo's bular yer yumshatadigan shuni komplektlari mana ko'rib turibsizlar yumshatadigan buni komplektlari ho'p bunisichiyetti olti narxi nimaga yuradi bu to'rt yarim to'rt yarim millionmi ni? salantik benzin yuradi rasxodi qanaqa buni yetti yuz gm soatiga soatiga yetti yuz gram mana yurtdoshlarimiz bir xilmi bu uchalasi soatiga yetti yuz gram yettita ot kuchiga ega ko'rib turibsizlar mana xitoy mahsuloti xitoyda ishlab chiqarilgan bu ham kalit yuradi bular o'xshagan qo'lda tortib yurilar ekan mana ha bo'ldi bo'ldi yurtdoshlarimiz hop navbatdagisiga o'tadigan bo'lsak bunisi to'qqiz ot kuchimtor to'qqiz ot kuchi salarka motor ha bunisi ham shunaqa mana ko'rib turibsizlarchangib ketsa bu yogdan o'zini tozalab turar ekan aziz yurtdoshlar manahbilan havoni tozalab turgan nechti ot kuchiga ega ekan to'qqizta ot kuchiga ega aziz yurtdoshlarimiz narxi olti million aytilish aytilishi kami bor albatta ko'rib turibsizlar bu kichkinachi ular yettitakuchi yettita otkuchi asosan nima vazifani bajaradi bog'lar arnelar ichlari traktor kira olmaydigan joylarni yumshatgani haydagani mana xohlagan narsalarni ular bemalol kichkina variant ko'rib turibsizlar aziz do'stlarimiz to'rt yarim million kami bor aytilish narxi to'rt yarim million so'm hop bu yoqqa o'tadigan bo'lsak bu ko'k bu ham xitoydan mahsulo o'n besh ot kuchi bunisi nechi pul hozir отдельный turishi olmashlari komplekt nechi pul ekan bu o'n bir million sakkiz yuz o'n bir million sakkiz yuz an rasxod qanaqa buni 1 litr yetti yuz gramm kuchayganda bir litr soatiga mana hamma narsasi qo'lda mokomi mana urdim hozir aydagani boramiz ko'rib turibsizlar mana aziz do'stlar, yurtdoshlar michi bunisi nechta ot kuchi 16 ot kuchi 25 million kami bor bular traktorcha. Xo'p, hozir mana ko'rib turibsizlar aziz do'stlarimiz. hozir tayyor olmoch ulangan variantlarni ham ko'rsatib o'tamiz Xo'p. 16 ot kuchimidi o'n oltita ot kuchi qancha edi narxi 25 million kami bor bu ham bir xil a bir litr rasxod ikkovi bir xilmi hozir narxlari mana ko'rib turibsizlar mana bu yerda klлюч плuh solgani manaqa yashikchalari ham bor ekan aziz do'stlar отпечка qilib olsanar ham bo'ladi mana aziz yurtdoshlarimiz ko'rib turganlaringdek bu yerda mini traktor motobloklarni narxlarini iloji boricha qo'ldan kelgancha harakat qildik tanishtirib o'tishga bu traktorlarni mana buyog'i tayyor varianti xudo xohlasa video davomida buni yer haydashlarini ham ko'rishlaring mumkin aziz do'stlarimiz. mana ko'rib turibsizlar tayyor omoz ulangan bu ham xuddi shunday 25 million kami bor aziz do'stlar, 16 ott kuchiga ega rasxod soatiga 1 litr kalitga yuradi albatta mana ko'rib turibsizlar hamma narsalari bor bunga prava shart emas ekan bes prava. kichkina bog'lar parniklar, issiqxonalarda haydashga yerlarni yumshatishga ko'rib turibsizlar aziz do'stlarimiz bu yerda o <laughs> narsalarni narxlarini sizlarga aytib o'tdik agar videomiz yoqsa layk like bosib kanalda yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lib bizni qo'llab quvvatlashda davom etinglar o'zlaringga nimalari narxlari qiziq bo'lsa albatta bizni kommentariyada yozib qoldiringlar biz sizlarga iloji boricha harakat qilamiz o'sha narsalarni yetkazib borishga ko'rsatib o'tishga mana aziz yurtdoshlarimiz bularni barchasini narxlarini aytib o'tdik bu yerda aytish esdan chiqbdi bularni komplektlari yuqorida turibdi yumshatish yumshatish uchun ko'rib turibsizlar mana aziz yurtdoshlarimiz barchasini narxlari bilan sizlarni tanishtirib o'tdik bu nomi nima ekan buni ko'chat qilgan klub ko'chat qilgani hali kichkina kichkina ko'chatchalar yetishtirgan nechi puldan ekan bu donasi besh so'mdan besh so'mdan donasi mana aziz do'stlar bu bitta blogida işte nechta bor buni har xil to'qson sakkiz mingta yuz bo'ladi 100 mingta to'qson sakkiz ko'chat yetishtirgani yaxshi, yaxshiklok pomidor badring farqi mana hmm. shu kichkina ko'chatlarni yetishtirgani. yetishtirganiaiz do'stlar, donasi 5 so'mdan bittasida mingta, 100 evet. mingta 100 mingyuz mingta atrofida atrof bo'larekan mana aziz do'stlar, ko'rishlaring mumkin ko'chat yetishtirish uchun klok ekan bu mana aziz yurtdoshlar bir pachkasida yuz mingtagacha bo'lar ekan mana aziz yurtdoshlarimiz ko'rishlaring mumkin shlyankalarimiz nechi puldan ekan metritomchilab sgh tomchilab sug'orishgan bular lab metri nechi pul buni metri bularniki uch yuz ellik so'mdan uch yuz ellik so'm o'n besh santimetrda teshigi bo'ladi o'n besh santimetrda ko'chatni o'ziga tomib turadi tomchilab sug'ariladi bu kattamiz nechi pul ekan razmeri oltmish besh ming a buni metri olti ming so'mdan metri olti ming so'mdan kapilnisan oldiga uqari qilib qo'yiladi shunga sayiladi ha shunga sayiladi keyin tomchilab ulardan tushib turadi bularni shlankalarimizni hammasini narx bir xilmi narx hozir bizda bir xil borbir ming ikki yuz so'mdan bir ming ikki yuz so'mdan metri polilen unka 20 santimetrda har biri yigirma santimera yigirma santimetrda o'zi teshigi bor zavodskoy zavodskoy ikki tomonlama tomchilab sug'organi bular ham aaa mana aziz do'stlar endi ichkaridagi o'g'itlarni narxlarini aytib bersangiz karbamid dori karbamid nechi puldan bular g hozirgi kunda kilosi uch ming so'm kilosi uch ming so'm bunisichi ikkinchisi bunisi sulfat sulfat shakar dori deb tadi shakar dori bui effekt nima ekan buni bunimanai o'stirgani yaxshi o'p bunisichi ham quvvat bo'ladi ham quvvat bo'ladi bunisi nima uchinchisizo azoe sletraa buni kilosi nechi pul uch ming so'm bu tez ta'sir qiladigan narsa tez ta'sir qiladigan uch ming so'm kilosi bunisi amapos bu ham shunga amapost bu eng kuchli dorimiz mana shu eng kuchli dorii da har xil aralasmalari bor buni pospir eng kuchli dori kilosi nechi pul ekan to'rt ming so'm buni kilosi to'rt ming so'm mana aziz dostlar o'g'itlar bu qopdagilar nima ekan tomhilab tomchilab sug'arishda beriladigan o'g'itlar shvetsariyan dorilar shvetsariya dorilar bular qoplab sotiladmi kilolar bilan qoplab ham sotiladi kilosi nechi pul kilosi hozirgi kunda o'ttiz besh ming so' o'ttiz besh ming so'm hammasi pac bir xilmi narxlari yo'q munnir o'n ming so'mdan bular o'n ming so'mdang o'n ming eng arzoni eng arzoni o'n ming eng arzoni o'n ig so'm eng qimmatichi eng qimmati hozirgi kunda qirq ming so'm qirq ming so' bular a shlankada tomchilab sug'orishdaeritib qo'shiladi suvga bir kilosini 500 yuz litr suvga qilib bir kilosi besh yuz litr suvga tayyorlanadi manaai yurtdoshlarimiz tomchilab sug'arishda qo'shiladigan o'g'itlar ekan bular ko'rib turibsizlar hop bu yoqqa o'tadigan bo'lsak bu gumi gumi lüksün. gumi luks nechi pul ekan bu bular 18 sakkiz ming so'm beriladi bir litri o'n sakkiz ming so'm tomirdan ham bersa bo'ladi barkidan sepsa ham bo'ladi bagdan sepadigan bo'lsangiz bol buni o'n besh millik grammni o'n litr suvga qilasiz o'n besh millik grammini o'n litr suvga agar tomirdan beradigan bo'lsangiz yigirma millik grammini o'n litr suvga qilib ishlatadi tepadagilar ham shundan a ha, bu uron iplar nimaga bular bular shu pomidor badrin baylagana yani, bular bular metrlab sotiladimi bulunlabmi kilosi o'n besh ming so'mdan kilolab sotiladi kilosi o'n ming so'mdan ekan mana aziz yurtdo'shlarimiz pastdagi nima ekan bular умный agro degani yetti xil sakkiz xil dori bo'ladi ua mana shu tomchilab sug'rishga tomchilab sug'orishga suvga qo'shiladi shlankadan tomchilab sug'orilganda ichilveradi 1 tonna suvga bo'ladi 1 tonna suvga mana shubesh toa suvga bo'ladi bular ham shundan bu idishdagilarimiz nima ekan bu altin degan dorimiz bu oqpasha shira hasharotlarga ishlatiladi shira hasharotlarga mana shu farqi yo'q mana shu parnikga ekilgan ko'chatlarna hammasiga sepiladi bumevali daraxtlarga hamma o'simlikka hammasi hammasigashi bu pachkadagilarchi hmm. ha, hmm. bu pachkadagilar spraer uch yuz o'n ikki deganimiz bular mana shu o'g'itda sepiladi bargidan oziqa hisoblanadia oziqa ko'chatga nima yetishmovcilik bo'lsa kelsa mana shuyda dorlarimiz bor bu, bu nechi pul ekan bularniki tочно narxi necha pulekan ularniki shu yuz ming tepasida tamam yuz ming tepasi yonidagi kanistirchalar bular quritlarga ishlatiladi degan shuularg yumga ko'proq ishlatiladi uzumga ko'proq ishlatiladi qurt tushgan nimaga sepilaveradi mevalarga ham bo'laveradimi ha mevalarga ishlatilaveradi buni bunisichi chekadagi o deganimiz bu tomirni chilab ekkani yaxshi tomirni rivojlantirgan rivojlantirganiniishga yordam beradigan narsa mana hop bu yoqqa o'tadigan bo'lsak bu kichkina bakalashkami bu shu idishchadagilar hozirgina kichkinasia bu bu bir yuz oltmish ming so'm ekan mana aziz yurtdoshlarimiz ho'p bu yoqqa o'tadigan bo'lsak bu paqirdagilar nima ekan aka ge ens biogel guma pastasi bo'ladimi a bu bu ham suvga qo'shib paydalanadi suvga qo'shbyla u uch kilolik uch kilolik nechi litr suvga bu ashu ariqqa nima qilinaveradimi uch tonna suvga bo'ladi uch tonna suvga bo'ladi bir kilosi bir Bu qovun toruzlarga ham bo'laverar ekan a hamma o'imlikka ishlatsa bo'ladi hamma o'simlikka ishlatsa bo'laverar ekan mana ho'p bularchimna tomirini rivojlantirgan agriu degani buni yigirma grammini o'n litr suvga qilib ko'chat ochib ekishdan oldin bir kun oldinshu bilan chilab qo'yilsa ertasiga olib ekilsa tez tomir otadi tez tez tomir otadi hop bunisi nima ekan bu hozir ko'rganimizashbu hamshu bu ham bu yuqorida ko'rsatib o'tdikrot burchagida turibdi ho'p bularni ko'rsatdik bular aytdik gumiluks aytdikagrazb agrazin agrazin bun ham mana shu tomirdan ham bersa bo'ladi lakdan ham sepisa bo'ladi turkiyani zo' oqasi uh -huh. bu oziqa endi rivojlantirishga hammagini katta qiladimi bular ham ha hammagini pamagini hammasini mana ko'rib turibsizlar aziz yurtdoshlar bu yerda ko'chat yetishtirish uchun ketadigan barcha o'g'irtlar bor ekan yani mana iloji boricha chammasini narxlari bilan tanishtirib o'tishga harakat qildik agar videomiz yoqsa bitta layk like, bosib kanalda yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lib bizni qo'llab quvvatlaysizlar degan umiddamiz hai hop bular nima ekan tepadagilarimiz Oziqasi ham bor ximikati ham bor Oziqasi ham bor himikati ham bor. borhi hamma chiritmaydida endi buni Hamma chirishiga yarashib. hammasi shammasiga yetib yetiltiradigan narxi nechi pul ekan bularni narxlari har xil bu yerda hozir 90 ming so'mdan tortib bir yuz ming so'mka 90 ming so'mdan bir yuz yetmish ming so'mgacha bu nomerlar o'zlarinikimi mana u nomerlarni ham ko'rib turibsizlar do'stlar. yurtdo'stlar kerak bo'lsa bemalol murojaat qilib kelishilgan narxlarni olishlaring mumkin aziz do'stlar mana bu yerda ko'rsatib o'tamiz mikatlar o'g'itlar va urug'lar ko'rib turibsizlar aziz do'stlar bu sariq ko'chmi nima u bu bu badring bizeko'proq nimbadring aziz do'stlar ko'rib turiszlar bu yoqda qaysi birini tanishtirmadik narxi mana manb bor redamin degan redamingol gold nimaga bu zanga zangga zanga zang kasalligiga ishlatlgan bu mana shu ko'chatlarga hmm, ko'chatlarga uzumlarga okay. ko'p ishlatiladi uzumlarga hop yana qaysi qoldi narxini aytmaganimiz tanishtirmaganimiz mana gellar bo. bor bu qanday ishlatiladi bular mana shu bir tonna suvga bo'ladi bular har xilda n azoti o'n besh foiz pfosfor kaliy bo'lib shunaqa har xil razмerlari borb bular nechi pul ekan bular shu oltmish ming so'mdan yetmish ming so'mgaha bor oltmish ming so'mdan yetmish ming so'mgacha bir tonna suvga dedingiz a bulari yetiltirarkan bodringa ko'proq ishlatilar <laughs> ekan hammaylarini yetiltirishga katta qilishga mana ko'rib turibsizlar